Mana bu 40 ming ekan. Katta kattaligini qaranglar, mashalloh. 40 ming. Kompotlar. Banan chiroyligini qaranglar. Mana. Mana gilos. Ay nima? Ha. Ana qancha edi mana bu gilos? Ha, 40 ming. Mana bu nimada katta kattasini ko'rdim, 70 ming deyishyapti. Mana ancha bo'ldi kirmaganimga bu tarafga. Ha, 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 shu besunaqa ekan. Anaqa oluvdim, ko'rpa. Tog'an gilosini yoniga borib yeb ketasiz. Yo'q, bunday qilib uzoqdan olaman, ha. Mana mana bu katta katta quvanikimi? Quvaniki anaqa 70 ming. Ha, kilosi 70 ming ekan, mazza. Ha, buni ichib mast bo'lib qolasan, vinoga o'xshaydi. Yoshligimizda quvalimanda yeb boshim aylanib uxlab qolardim. Mana бесплатный nima vino, yo'q, 70 minglik vino. Mana. Yo'q, hozir shu yerda yashayman, nimada? Дом быта bor, дом культура. Ha, швейный fabrika bor edi. Hozir yo'qolib ketdi u. Ana shuni orqa tarafida. Bog'ni ro'parasi. Ha, bo'pti. O'zi butun quvalilar shu yerda, yarim quvalilar shu yerda. Mana uzunasiga olaveray, chunki qo'limda paketlarim bor. Olmalar. Biram olma yegim keldi. Ash qancha edi? 30 ming. 25. Ha, bir 25. Ana uni beraman. Hali 25 dedi shekilli. 35 yo'q. Bu ana ana розовый ni. 25 yo'q, 35 deganmi? 30 deyapsizmi? Endi 30 dan mayli beraveraman. Bo'laveradi. Qancha beraylik? Hop, tanlab olaman. 5 dona o'zim tanlab olaman. Bo'pti, aziz o'rtoqlarim, nima? Ko'rishguncha mana mana nimalarni olib qo'yay. Olaman hozir, to'xtab turing. Mana qancha edi mana bu? Mana 40 ming. 40 ming turishi, a? Kilosi. Mana shu kilosi, bir kilomi? 35 ming yo'q, har xil. Ha, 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 kilosiga qarab. Lekin kilosi 40 ming. 40 ming, narigisi O, 35 ming. ha, mana urilib ketyapti. Bu nima qulpinoy 50 ming deyishdi. Shu yerda ham shunaqami? 45 qilib beramiz. Ha, 45 ekan. Mana shu qator, короче, nima, bozorda arqa tarafi. Mevalar. Bo'pti, aziz o'rtoqlar, ko'rishguncha. Bay bay.